Azizlarim, kecha vafligim стенка ga qamalib qoluvdi orqasiga. Favqulodda vaziyatlar kelib, xodimlari vaflikni chiqarib berishdi. Rahmat favqulodda vaziyatlar xodimlariga, Yazovonimiz tumaniga. Tanjonlari sog' bo'lsin. Mana vafli o'ynayapti yana. Kechasi 11 da kelib chiqarib berishdi vaflikni. Rahmat. Hammalariga yaxshi ishlasin. Hammalarini tabriklayman. Favqulodda vaziyatlar xodimlarimiz sog' bo'lishsin. Yazovon tumanimiz. Mana vafli o'ynayapti yana. O'zi kiryapti-da стенка ni orqasiga. 5 soat qolib ketdi orqasidan. Unaqa qilmaydi endi vafli. Unaqa qilmaydi endi. Vaflicha, vaflicha. Og'zini yumadi, ochmaydi og'zini. Yuming og'zingizni. Vaflicha. Rahmat deng, rahmat akalar deng. Ana o'ynayapti endi. Na vafli. Ma, rahmat degin.